olloh mo'jizasi ummonda bir ayol o'g'il va qiz egizaklarga homiladorligi aniqlanib ammo egizaklardan biri ya'ni o'g'il farzandi ba'zi bir muammolar sabab tug'ilishdan avval yoki tug'ilib nobud bo'lishi haqida shifokorlar xabar berishibdi ammo ona o'z farzandlarini dunyoga keltirish haqida qat'iy qaror qabul qilib egizaklarni dunyoga kelish jarayonini kuta boshlabdi ancha vaqt o'tsa hamki egizaklar tug'ilavermabdi mutaxassislardan iborat bo'lgan shifokorlar jamoasi tezda egizaklarni tug'dirib olinmasa ikkisi ham nobud bo'lishi mumkin deya ksercha keshish yo'li bilan egizaklarni dunyoga keltirib olishibdi egizaklarni tabiiy yo'l bilan kechikishi sababi shunday ediki jarrohlik yo'li bilan tug'dirib olgan shifokorlar ne ko'z bilan ko'rsinlarki egizaklardan biri ya'ni singlisi egizak akasini qo'lini mahkam ushlagancha unga yopishib olgan ekan xabarlarda ko'ra egizaklarni ikkisi ham sog'lom ekan alhamdulillah alloh taolo bunday mo'jiza haqida shunday deydi osmonlaru yerning mulki ollohnikidir u zot xohlagan narsasini yaratur u zot xohlagan kishisiga qizlar hadya etur va xohlagan kishisiga o'g'illar hadya etur yoki ularni juftlab o'g'il qiz qilib berur va xohlagan kishisini tug'mas qilur albatta u zot o'ta bilguvchi o'ta qodirdir ikkinchi harom ukva ugvoli cho'chqaxonada qolgan qizaloqning ayanchli taqdiri dadasi qo'ying emas axir qanday qilib harom o'lgan molning go'shtini kalbasa sexiga topshirasiz shuncha yo'lga olib borganingiz bilan olishmaydi qolaversa u gunoh ham sherali xotinning gapiga quloq solmadi sherigi ilyos uni kelishilgan joyda kutayotgan edi u vadasida turib shalog'i chiqqan jugulisini ham egarlab kelibdi yigitlar daryo qo'rg'og'idagi axlat uyumi yonida ag'anab yotgan sigir jasadini chekkaroqqa tortib olishdi va kallasini olib terisini shirishdi bir kechada dayrabodda qolgan yomon bo'ldi da qara shoholmi nimadir qornini yoribdi akchinish ohangida so'z qotdi ilyos haliyam hayvonlar yeb bitirmabdi tunda rizqimni biz borda jo'ra shu ham shukur besh ming so'mdan olganda ham besh yuz ming so'm bo'ladi javob qildi sherali yuz kelo chiqadi deysanmi ko'p bo'lsa bor kam emas sher o'limtik go'sht odamni kasal qilmaydimi atraleniy qilishi mumkin biroq kalbasa sexida go'shtni dorilashadi hidini ham zaharini ham yo'qotishadi ular o'laksa go'shtni shahar chekkasidagi ki kalbasa sexiga topshirib hech narsa bo'lmaganday ortga qaytishdi işte. har ikki so'm qo'shnining harom o'lgan molidan foyda ko'rganidan mamnun edi ilyos bir yuz yigirma ming so'm qarzim bor shundan qutulay deganicha qurilish mollar do'koniga ketdi sherali esa bozorga bordi u hamma puliga oziq ovqat mahsulotlari oldi ayniqsa uch o'g'lidan keyin tug'ilgan erka qizalog'i umida uchun turli shirinliklar va chiroyli qizil ko'ylakcha xarid qilganiga xursand edi bir ishni chakki qilibsiz da dadasi o'sha harom pulni umidaga ishlatmaslik kerak edi boshqa biror narsaga sarflaganingizda edi dedi ayoli bozorlikni ko'rib sherali buning uchun xotinni jerkib bersa da ko'ngli g'alati bo'ldi kech ichidan qilgan ishidan pushaymonlikka o'xshash qijillik bor edi endi hech qachon kalbasi yemayman bolalarimga ham yetirmayman eshitganlar uni rost chiqdi uni har qanday go'shtdan ham tayyorlashaverar ekan gunohimni uvoli bolalarimga urmasin ishqilib oyijon men azizsalamniga ketyapman u bilan o'ynayman deya yuzidan o'pib qo'ygan qizchasiga rozilik bildirgan ayolning dili o'z o'zidan g'ashlandi chala kirimni tezga chayamanu umidani olib kelaman o'z oldimda bo'lsin farzandim deya o'yladi u yumushib navkatib ishini tugatar tugatmas qo'lida bir erkak ayol ko'rindi hovlida ular gaz idorasidan ekan sov hisoblagichni to'lov daftarchasini teshkirib solishtirib bo'lgunicha onaning yuragi battillab ketdi hayolida nimadir bo'lganday edi mehmonlarni kuzatar ekan qo'shninikka yo'naldi darvoza lang ochiq bo'lsada hovlida hech kim yo'q oshxonaning eshigi ham qiya ochiq ichkarida birov ko'rinmas edi umida aziza ovoz berdi ayol allanchuk xavotir bilan sado chiqmadi yoppiray u yerdagilar ko'chib ketishganmi nima nega hammayoq jimjit u ortiga qaytayotganida qizchasini yetaklab kelayotgan qo'shni xotinga ko'zi tushdi salom qalaysizlar mening qizim azizani ko'rmadingizlarmi qo'shnining qizi dugonasini ko'rmaganini aytdi bechora ona jon holatda ko'chaga chiqdi nima qilishni bilmay to'rt tarafga alanglanib bolasini izladi lekin atrofda ko'rinmas azizlarnikida boshqa uyga kirmasligini bilsada har bir qo'shninikida bosh suqdi biroq qizidan darak yo'q edi uyiga qaytgandir deb o'ylab hovlisiga yugurdi afsuski bundan ham natija bo'lmadi kechki ovqatga onasi ham esidan chiqib nima qilarini bilmay qoldi yuragini bir qoralik vujudini tizg'insiz azob qoplab kelayotgan edi narigi ko'chada qaynonasi yashaydi qizcha tushmagur o'sha yoqqa ketgandimi ertalab bebini sog'ingandim boraylik degan edi u avvalroq shu esiga kelmaganiga hayron qilib yo'lga tushdi sen shu yerda o'ynab o'tir men cho'chqalarning ovqatini beray <laughs> ha demay boshqassa horillashga tushishadi sasimay o'lsin deb bobong ham ozgina chida deb yo'qotmadida shularni deb bu gaplarni to'rt yoshli azza uncha tushunmasa da buvisi cho'chqalar uchun ovqat tayyorlashga ketgandan foydalanibco'hqalajoy qarab yo'l oldi dam o'tmay uning chinqirig'i mahallani tutdi yog'och to'singa sakhragan qonni yalayotgan hayvonning oyog'i ostida umida yaxshi ko'rib kiyadigan sherali harom o'lgan molning go'shtini sotib qilgan foydasidan olib bergan qizil ko'ylakcha parcha parcha bo'lib yotar edi cho'chqaga yem bo'lgan qizchaning jasadini yuvib kafallashni imkoni bo'lmasada azab ochib uni ko'mib kelishdi marakalarni o'tkazishdi umigaga qirq qilishgan kuni sim yog'ochdan o't chiqib ilyosning ya'ni birga borgan do'stining hovlisi chala imorati butunlay yonib ko'l bo'ldi haliyam yong'in vaqtida uyda hech kim yo'q edi haromdan saqlanaylik azizlar shunday qilib ikki do'stning biri farzandidan ikkinchisi esa yangi qurayotgan hovlisidan ajraldi aziz tomoshabin o'zingizdan xulosa biz esa sizlarga qiziqarli voqeani o'qib berdik xayr salomat bo'ling